ko'hna tarix hayotda ko'p misollarda o'z isbotini topgan azaliy bir haqiqatni yaqqol tasdiqlab beradi. Dunyoning qaysi o'lkasida yashamasin, har bir xalq, har bir millat og'ir mashaqqat va qiyinchiliklarni boshidan kechirib, achchiq hayotiy tajribalar asosida o'zi anglagan ana shu haqiqatni kelgusi nasllarga meros qilib qoldirishga intiladi. Zamonlar o'tadi, hayot o'zgaradi. Lekin bu haqiqatning beqiyos ahamiyati va mohiyatini har qaysi avlod o'zi uchun qaytadan kashf etadi. Bu haqiqat shu qadar buyuk va maftunkorki, asrlar mobaynida yangi va yangi avlodlar, butun xalqlar unga intilib yashaydi. Bu yo'lda borlig'ini safarbar etadi. Behisob qurbonlar berishga, har qanday sinovlardan o'tishga tayyor bo'ladi. Bu haqiqat, bu tushunchaning nomi ozodlik, mustaqillikdir. Qachon inson erkin g'urur, o'z sha'ni va qadr-qimmatini anglash tuyg'usi paydo bo'ladi? Qachon odamzod tinch va osuda, farovon hayotga erishadi? Qachonki inson hech kimga qaram bo'lmasdan mustaqil bo'lib, ertangi kunga ishonch bilan yashash imkoniga ega bo'lsa. Qachonki uning jondan sevgan aziz vatani mustaqil bo'lsa. Tarixiy burilish pallasida xalq dardi, millat qayg'usi o'z elini mustaqillikka olib chiqishga qodir bo'lgan buyuk shaxslarni yaratadi. Men bir maqolni eslataman. Lotinlar maqoli: har qaysi xalq o'ziga munosib rahbarga ega bo'ladi, deyishadi. Qaramlik qahratoni avj olgan kunlar. Hech kim nolimaydi. Nolish befoyda. Chanoqlar tubida muzlab qolgan paxta sarqitini terish ma'nosiz ekani hammaga ayon. Umid yo'q, ko'ngil zada. Alam tuyg'usi tomoqlarni xippa bo'g'adi. Go'yo loyga aylangan mana shu yigitlar butun millat uchun yo'l etib belgilangan. Go'yo biz to abad mana shu o'lik dalada qolib ketamiz. Butun bir millat o'g'ri muttaham deb e'lon qilindi. Va bu millat ko'zini ochish uchun go'yo O'zbekistonga halollik eksport qilindi. Yuzlab betayin kimsalar partiya desanti etib tashlandi. Va ular diyonatsiz mahalliy kattakonlarning bo'yniga minib oldilar. Minglab odamlar jinoiy javobgarlikka tortildi. Ularning aksari oddiy paxtakorlar, brigadirlar, mexanizatorlar edi. Minglab mahkumning ortida qolgan ota-onasi bola chaqasini hisobga olganda ham baribir Kremlning siyosiy o'yinlariga sarhisob yasash qiyin. Butun bir yurt ahli chekkan azobni o'lchaydigan tosh u tarozi yo'q. Qayta qurish ijodkori bo'lmish Gorbachev bizga hamdardlik bildirdi. Должен сказать не только своё мнение, но и от имени Политбюро ЦК, от имени правительства нашего всего советского, что мы вместе с вами пережили беды, которые выпали на определенный этап вот в развитии Узбекистана. Nima degan? Oddiy farosatsizlikmi? Sanoqsiz kulfatlarni aynan Markaziy qo'mita politbyurosi uyushtirib,
tajovuzkor qonunchilik niqobi ostida ish ko'ruvchi ashaddiy ijrochilar amalga oshirgan emasmi? Gorbachevning hamdardligida zarracha samimiyat yo'q edi. Gorbachevning hamdardligi oshkora mazah. Sobiq ittifoqda nufuz jihatdan 3-chi o'rinda turgan katta bir millat ustidan ochiqdan-ochiq kulish edi. Zo'g'im shu darajaga borib yetdiki, bolalar va o'smirlar o'z tilini unuta boshladilar. Madaniyat va tarix tahqirlandi. Din va diyonatimiz ta'qib va tazyiqqa uchradi. Hatto o'zimizdan chiqqan ayrim rahbarlar Navro'z bayramiga milliy kiyim-kechaklarga qarshi chiqdi. Ahvol shu darajaga borib yetdiki, qarindoshlarining dafn marosimida qatnashishga ham eskilik sarqiti deb qaraldi. O'zbekiston Kompartiyasi Markaz Qo'mini 84-yil 23-iyun kuni bo'lib o'tgan 16-chi plenum materiallari mana ko'z oldimizda turibdi. Bundagi gaplarni o'qib bugun odam yoqasini ushlasa ajal emas. Oddiygina kishi insoniy vazifasini, ya'ni biroq bu hayoti dunyoda o'z umrini tugatgan bo'lsa, uni kuzatish, ya'ni oddiy janoza marosimiga qatnashish juda katta bir siyosiy zararli va sotsial jihatdan xatarli deb baho berilgan mana shu plenumda. Jumladan ana shunday yoziladi. Partiya tashkilotlari ba'zan odamlar ongidagi o'tmish sarqitlarining sotsial xavfiga yetarli baho bermayotganliklarini, kommunistlarning diniy marosimlarda qatnashish hollari uchrab turganligini daklachi va so'zga chiqqan kishilar uqtirib o'tishdi. Yaqinda bo'lib o'tgan dafn marosimiga bag'ishlangan janozada Vasqinil akademigi Sadriddin Yo'ldoshev, 3 fan doktori, 5 fan kandidati qatnashgan. Ularning ko'pchiligi partiya a'zolaridir. Bu masalada boshlang'ich partiya tashkiloti, Kirov rayon, Toshkent shahar partiya komitetlari sukut saqlab turganligi siyosiy jihatdan zararli va sotsial jihatdan xatarlidir. Endi bir o'ylab qaraylik. O'sha paytda shu musulmon kishisi vafot etsa, uni islom dini aqidalariga ko'ra dafn etish qoralanar edi. Xo'p, nima taklif qilingan evaziga? Evaziga taklif qilingan narsa odamni grobga solib ko'mishdi. Mana shuni bizga kommunistcha ko'mish kommunistcha ta'ziya deb o'qtirilar edi. Biz mana shu bugungi kunda, ya'ni oradan 25-30 yillar o'tgandan keyin o'sha o'tmish kunlarda bo'lib o'tgan voqealarning hammasi, gap shundaki, bitta 16-chi plenum emas, butun davr ruhi ana shundan iborat edi. Men shunisini misolga keltirishim mumkinki, mana masalan, yaqin domlalarimizdan bittasi Sadriddin Hojiyevich Yo'ldoshev, akademik Butun ittifoq institutini O'rta Osiyo filialini rahbari edi. O'sha kishini yaqin jigari, ya'ni ukasi vafot etib qoldi. U ukalari katta terapevt, professor, doktor edi. Shu kishi vafotida o'sha urf-odatlarimizni hech bo'lmasa bir ozgina qisqagina bir bo'limini qilaylik deb ko'p qomi qarindosh urug'lari, oshna og'aynilari, ko'p olimlar, akademiklar yig'ilishib shu masjidda janozasini o'qishga olib kirishdi. Shu vaqtda biz hammamiz shu yerda birga edik. Lekin shunday tazyiqqa uchradiki, bu odam amaldan chetlashtirishdi. Ko'p odamlarni ham ishdan chetlashtirishdi, hamda ularga har xil tazyiqlar o'tkazib boshlashdi. Islom Karimov 1991 yil 29 yanvar kuni Izvestiya gazetasiga bergan hammasiga o'zimiz erishmog'imiz zarur deb nomlangan intervyusida bunday ma'naviy fojia haqida chuqur istirob va dard bilan gapiradi. Men shuni aytishim kerakki, bizga zarba bo'lib tushgan eng og'ir tanglik iqtisodiy emas, balki ma'naviy tanglikdir. Axir yaqindagina emasmidi? Kommunist, ayniqsa u yuqoriroq lavozimda bo'lsa, o'z yaqin kishilari bilan oxirgi marta vidolashish uchun qabristonga ham bora olmasdi. Dafn marosimida ishtirok etish eng katta ayb sanalib, bunday odamni partiyadan o'chirib, ishdan bo'shatishardi. Vijdon azobidan sal bo'lsa-da qutulish, ayni paytda yillar bo'yi mehnat qilib erishgan imtiyozlardan mahrum bo'lmaslik uchun odamlar qarindosh urug'lari,
hatto ota-onasi vafot etganda kasalxonaga yotib olishar yoki shoshilinch komandirovkaga ketib qolishar edi. Ana shundan keyin ham biz odamlar hech nimaga ishonmay qo'yishgan, ularda hech qanday muqaddas narsa yo'q deb aytishga qanday tilimiz borar edi. O'nlab yillar davomida to'planib qolgan muteylik alami ijtimoiy norozilik to'lqiniga aylandi. Seksoninchi yillarini oxirida 88, 89, qisman 90 O'zbekistonda ham mustaqillik g'oyalarini targ'ib qilish, mustaqillikka erishish ishtiyoqi yana ham kuchaydi. Buni oqibatida bir qator hodisalar sodir bo'ldi. Yangi partiyalar tashkil topdi. Yangi ishlar, jumladan o'zbek tiliga davlat tili maqomini berish uchun kurash boshlandi. Bu kurash muvaffaqiyatli tamom bo'ldi. Mana shunga o'xshagan bir qator ishlar jamiyatda juda katta bir siyosiy ko'tarilishni vujudga keltirdi. Bu ko'tarilish ma'lum bir kuchlarni qo'rqitar edi. Shuning uchun respublikalardagi milliy ozodlik harakatiga umuman juda bir shafqatsizlik bilan qarashga intilishardi. Avvaliga Boku qo'zg'aldi. Bu shaharda Gorbachev ilk bor ijtimoiy norozilikni bartaraf etishning vahshiyona usullarini qo'llab ko'rdi. Ну что же, в общем-то, со всеми случается и, может быть, попадают все в ситуации такие. Я вызываю министра внутренних дел Бакатина. Говорю, надо сейчас связываться и доносить предложение с министром обороны все, так сказать, вот. А Бакатин тогда был министром внутренних дел. И давайте в безопасности вносить предложение. Надо действовать немедленно. Он говорит, ну, мы не можем так действовать на словах. Давайте указ президента. Ну, правильно. Что ж, вроде поговорили так. И все. Я говорю, вносите бы указ. Внесли указ. Это официально, прямо. И я выступил перед тем, как пойти. Так что, ну, все осознанно было. Так что вы знаете, вот так вот. Взялся за гушни, говорит, что не дюш. Dahshatli so'zlar. Bu so'zlar hadimay Farg'ona vodiysi shaharlarining yong'indan qorayib ketgan ko'chalarida va hali ko'p vaqt o'sh fojiyasi qurbonlarining qabrlari ustida aks sado beradi. Mana shunday vaziyatda O'zbekistonda o'sha milliy mustaqillik g'oyalarini so'ndirish uchun, xalqni siyosiy aktivligini so'ndirish uchun yangi bir nayrang o'ylab topishdi. Yangi bir nayrang. Bu nayrang yana millatlar o'rtasidagi nizo edi. Endi bu gal Farg'onada Quvasoyda boshlandi bu nizo. Quvasoydan juda tez Farg'ona vodiysiga tarqaldi, boshqa viloyatlarga tarqaldi. Xo'sh, Farg'ona voqealarining asl sababi nima deydi? Sho'rolarning repressiv siyosati davom etayotgan, ko'p odamlar paxta ishi va boshqa soxta ayblar bilan qamoqda yotib, xalq o'rtasida tushkunlik, ertangi kunga ishonchsizlik keng tus olgan bir paytda 1989-yil 23-iyun kuni O'zbekiston rahbari sifatida qat'iyat bilan ish boshlagan Islom Karimov ertasiga yoq Toshkentda ministrlar sovetining kengaytirilgan majlisida so'zlagan nutqida bu qonli fojialarning tub ildizlarini chuqur ochib berdi. Hozirgi kunda ko'pgina odamlar Farg'ona voqealarining sabablarini
turlicha izohlashmoqda. Lekin shu narsa ayonki, barcha voqealarning ildizi Farg'ona vodiysida yashaydigan aholining og'ir ijtimoiy iqtisodiy ahvoli bilan bog'liq. Farg'onada sodir bo'lgan voqealar O'zbekistonning boshqa bir joyida ham yuz berishi mumkinmidi? Bu savolga ochiq javob beraman. Ha, mumkin edi, deb ta'kidlaydi Islom Karimov o'z nutqida. Bo'lib o'tgan voqealarni va mavjud ahvolni chuqur tahlil qilib, Islom Karimov, endi biz eskicha yasholmaymiz va bunday yashashga zamonning o'zi yo'l qo'ymaydi, deb xulosa chiqaradi. Yurtimizda uzoq yillar davomida hukm surgan kommunistik mafkura va paxta yakka hokimligi oqibatida O'zbekiston chuqur inqiroz holatiga tushib qolgan edi. O'zbekiston har kishi boshiga yalpi ijtimoiy mahsulot ishlab chiqarish bo'yicha mamlakatda 12-chi o'rinda turardi. Aholi jon boshiga milliy daromad ishlab chiqarish bo'yicha ko'rsatkich esa ittifoqdagi o'rtacha darajadan 2 hissa past edi. O'zbekiston aholisi o'rta hisobda go'sht mahsulotlarini, sut va sut mahsulotlarini, tuxumni mamlakat aholisiga nisbatan 2 barobar kam iste'mol qilardi. 1 millionga yaqin kishi ijtimoiy ishlab chiqarishda o'zining qo'lidan keladigan ishini topa olmagan, sodda qilib aytganda ishsiz edi. Maktab va kasalxonalarning 60% nobob binolarda joylashtirilganini aytishning o'zi kifoya. Insonning har tomonlama uyg'un kamol topishi, uning shaxs sifatida ma'naviy rivojlanishi uyoqda tursin, ko'pincha yashash uchun kerak bo'lgan eng oddiy narsalar ham yetishmas edi. Bu achchiq haqiqat ilk bor Islom Karimov tomonidan bayon etilib, bunday ayanchli holatning sabablari va sababchilari sobiq markazning mustabid siyosati ekani ochiq va oshkora aytildi. Xalqning sabr kosasini to'ldirgan bunday muammolar oxir-oqibatda ijtimoiy larzaga olib kelishi muqarrar edi. G'oyat keskin va tahlikali vaziyat ustiga chetdan turib qo'paruvchi harakatlarni avjiga chiqarish maqsadida mahalliy xalq va Miskheti turklari o'rtasida nizo va adovatlar tashkil qilindi. Yonayotgan uylar achchiq tutun ichida Farg'ona vodiysini qopladi. Yong'inning dahshatli manzaralari olomonni battar junbushga keltirdi. Bu voqealarning barchasi bo'lib o'tdi. Allaqayerda emas, bizning yurtimizda sodir bo'ldi. Yonayotgan uylarda bolalar, ayollar, qariyalar bor edi. Ular boshdan kechirgan dahshatni tasavvur qilib ko'ring. Bu kadrlar kino emas, operativ xronika materiallari. Bu kadrlar dahshatli voqelikning behis tafsili xolos. Eng yomoni, bunday qabohat istalgan paytda va istalgan joyda uyushtirilishi mumkin. Yillarda bo'lsa kerak, O'zbekistonda ishlagan sobiq rahbar, birinchi kotib Rafiq Nishonov o'sha kezlarda Moskvada Oliy Sovet raisini muavini edi, Lukyanovni muavini edi. O'shanda zaldan so'rashdi, nima bo'lyapti Farg'onada, qanaqa voqealar bo'lyapti, deb so'rashdi. Bu savol berilganda allaqachon bu voqealar kuchayib, qon to'kilib, odam o'lib shunaqa bo'lgandi. Nima deb javob berdi o'sha Oliy Sovetda o'tirgan, juda katta mavqeni egallab o'tirgan odam? Buni bergan javobi shu bo'ldiki, ha endi bozorda ikkita odam qulupnay talashib qopti, shundan janjal chiqqan. Buni qarang endi, juda katta bir siyosiy voqealar bo'layotgan bo'lsa-yu, bunga sobiq rahbar mana shunaqa bir arzimagan, shunaqa bir masalan
maishiy bir oddiy janjalga, ikkita odam o'rtasidagi janjalga aylantirib qo'ysa bu voqea. Shunaqa to'g'ri gapirsa. Bu odamlarni qattiq g'azablantirdi. Sobiq klubnaychi rahbardan fojia ortidan fojia kelib chiqayotgan mudhish voqelik meros bo'lib qoldi. Aynan shu bois Islom Karimov O'zbekiston rahbari sifatida asosiy e'tiborni bor kuch va imkoniyatlarini Farg'ona vodiysida tinchlik o'rnatishga qaratdi. Bu shaxs nomenklatura xodimiga emas, ko'proq kurashchiga o'xshaydi deb yozgan edi Literaturnaya gazeta. U juda qaltis paytda hokimiyat tepasiga keldi. Farg'onada odamlar bir-birini o'ldirayotgan, uylarni yoqib yuborayotgan edi. Kuni kecha saylangan yangi rahbar to'g'ri o'sha yoqqa vodiyga otlandi. Aeroportda kutib olgan soqchilar bo'linmasini va viloyat partiya qo'mitasi binosi oldida turgan BTRlarni yong'in ichida qolgan tumanlarga jo'natdi. O'zi ham notinchlik avj olgan joyga, g'azabga mingan olomonning ichiga kirib bordi, deyilgan edi maqola so'ngida. Afsuski, bu qonli nizolar Farg'onadan so'ng Guliston, Sirdaryo, Bo'kada ham takrorlandi. Bo'ka tumanida o'tiroq bo'lib qolgan mishqlar bilan mahalla xalqlar o'rtasida juda katta ommaviy to'qnashuvlar bo'lishi muqarrar bo'ldi. Odamlar uylarni portlatib, mashinalarni ko'chalarda kuydirib, balonlarni yoqib, hamma yoq tutib bosdi. To'palang boshlangandan keyin poytaxtdan Hurmatli Islom Abdug'aniyev o'zlari kelib xavfni ko'rib, to'ppadan to'g'ri xavfni chetirib ketdi. Hozirgidek esimda yonlarida hech kim yo'q edi. Hatto soqchi ham yo'q. Shu paytda alomon orasida otga minib yurgan odamlar ham talaygina bor edi. Bitta otga minib odamni chaqirib, otga minib odamni chaqirib, otdan tushgin deb so'radilar-da, u odam otga tushgandan keyin shartta otga minib o'zlari olib xalqqa murojaat qildilar. Shu paytda alomon orasida qandaydir bir ovoz Islom aka, biz respublikani avvalgi hozir rahbariga ishonmaymiz, bizni aldaydi. Mana Farg'onada xabaringiz bor, o'zbeklarni Moskvadan turib eski rahbarlar aybdor qilib qo'ydi deb gapirganlardan keyin shu yerda otga minib Islom otgan. Hurmatli birodarlar, endi shu paytda men ham shu xalqni ichida edim. Hamma gapni eshitib turibman. Hurmatli birodarlar, men markazkomdan qo'rqmayman. Qo'rqqanim emasman. Mani o'z xalqim bor. Shu ulug' xalqimning o'z orzulari bor. Shu orzularni amalga oshirishga Xudo xolasa, men jonimni ham ayamayman kerak bo'lsa. Deb murojaat qilganlardan keyin shunasini hamma yoqqa jimlik turdi. Если бы вот во время рассматриваемых событий во главе вашей страны был бы другой деятель, да, ну аналогичный, там, скажем, Кучма или там Шеварнадзе или Нишанов тот же со своим очень странным и прямо скажем непонятным голосом. Я уже не говорю об этой интерпретации этих событий, это насчет клубники, которая в виде анекдота гуляла, в общем-то, по стране, потому что все поняли, что это вот политика, опять же, по одной фразе можно перечеркнуть всю свою карьеру. Потому что, опять же, возвращаясь к той мысли, что политика – это каждодневный труд и испытание. Ислом Каримовнинг Ўзбекистон Компартиясы Марказий Қомитасининг 1989-йил 19 августда бўлиб ўтган 16 пленумида, кейинчалик Москвада бўлиб ўтган катта мажлисларда, матбуот анжуманларида ўзбек халқининг виждони пок, Фарғона воқеалари ўзбек халқининг иродаси билан содир бўлмади. Bu voqealarga tutruqsiz va g'arazli maqsadlarni ko'zlab kim qanday bo'yoq bermasin, tarix albatta o'zining adolatli hukmini chiqaradi. Baynal milalchilik, mehmon do'stlik, yaxshilik, qalb saxovati hamisha o'zbek xalqiga
xos fazilatlar bo'lib keldi. Xalqimiz hech qachon boshqa xalqlarga nisbatan dushmanlik kayfiyatida bo'lmagan. Bu qadimiy va hozirgi tariximizdan olingan ko'pkini misollar bilan isbot qilingan deb aytgan so'zlari odamlarning ruhini ko'tardi. ...1989-yilga kelib, xalqimizni qiynayotgan, uning turmush sharoitini tobora og'irlashtirib borayotgan muammolar qatoriga yer va uy-joy masalasi ham qo'shilgan edi. Islom Karimov markazning paxta yakka hokimligi strategiyasini yo'qotmasdan turib, O'zbekistonda ijobiy o'zgarishlar qilish mumkin emasligini bilardi. ...1989-yil, 16-avgust. Hukumatning kengaytirilgan yig'ilishida uy-joy va yer masalasi muhokama qilindi. Hamda qishloqda yashovchi har bir oilani tomorqa bilan ta'minlash, unga yakka tartibda uy-joy qurish uchun barcha shart-sharoitlarni yaratib berish haqida qaror qabul qilindi. Ushbu tarixiy hujjatning amaldagi ijrosi tufayli qishloqda yashovchi har bir kishiga chorak gektardan yer ajratib berish, ya'ni mavjud tomorqa maydonini qariyb 4.5 barobarga ko'paytirish ko'zda tutilgan edi. Shu tariqa xalqimiz ko'ngliga yorug'lik olib kirish va ertangi kunga ishonch uyg'otish mumkin edi. Lekin bu ishni amalga oshirish oson kechmadi. Men ham o'sha davrda Oltari qishlog'ida qishloq sovetining raisi bo'lib ishlardim. Shu yer berish to'g'risida qaror chiqqandan keyin biz shaxsan rahbarlar o'zimiz ham ancha sarosimaga tushdik. Qanday quvonchli voqea. Yaxshi bo'lsa ham yerni berib yuborsak nima bo'ladi? Ertaga bizni ustimizdan qanaqa hukmronlik yuzaga keladi? Chunki buyruq yuqoridan berilardi-ku. Ertadan boshlab yer berasizlar, farmoyish tayyorlang, yerni beramiz deshti. Bunga ishonganim yo'q. To'g'risiga chiqib kolxoz raisi bilan o'ylandik. Bir-birimizga tajubli bir kuldik. Boshlab yuborgan qo'rqdik, to'g'risiga. Ertasiga kechki payt soat 6 da yana yig'ilish bo'ldi. Yig'ilishda keyin bizga endi vigovor deymiz rus tilida, bizga qattiq hayfsan e'lon qildi. Bermaganimiz uchun kecha ertalab topshiriq olgandim dedi. Nima uchun bugun kechga qadar hech bo'lmaganda bir 50-60 xo'jalikka tomorqa uchastkasi bermadi dedi. Shu yerda aytdi. Mana biz buyurdi, men chiqarganim yo'q. Buni prezident buyurdi. Bering aholiga yerda. Yer sizniki emas dedi. Hali joydan vigovor olgan bo'lsak-da, xafa bo'lmasdan xursand bo'lib chiqib ketdi. Yurtboshimizning bu masalada qat'iyat bilan olib borgan siyosati tufayli 1989-90-yillarda 1.5 milliondan ko'proq oilaga qo'shimcha yer ajratildi. 700 ming oilaga yangi tomorqa berildi. 100 minglab gektar sug'orilgan yer texnik ekinlar aborotidan chiqarildi. Bu paxta yakka hokimligini bartaraf etish uchun qilingan muhim amaliy ish edi. Odamlarga yer berdi. Odamlarga imkoniyat berdik. Boshqatdan etalik tug'ilgan oilalar, oila deganim shaxsiy xo'jalik. 700 ming 2 yilda oshdi. 700 ming oila, yangi oila o'zini xo'jaligini tashkil qildi. Ha, bu nima degani? Bitta bir davlat emasmi 700 ming oila? Bu bir vaqt qilib bir hovlida 8 ta oila turgan odamlar mana hozir yozilib o'zini uyini quryapti. Mana o'zining taqdirini ko'ryapti. Shu nuqtai nazardan bu masala aytaylik odamlarni yuragida qoladimi yo'q? Endi mustaqillikni bergan eng bebaho ne'matlardan biri aholini uy joy uchun yer bilan ta'minlash. Ana shu yer olish bilan birga aholi vatanli bo'ldi. Shu joyga vatan qurdi. O'sha mustabid tuzum davrida bu narsalar endi qoralandi, yo'qoldi. O'shaning uchun 5 ta, 6 ta oila ham bitta xo'jalikda yashashga majbur bo'ldi. Majbur. Hatto bitta xonadonni o'zini
ikkiga uchga bo'lib, bir yoqda ota-onasi, bir yoqda bolalari, bir yoqda kuyov-kelin yashagan holatlar ham bo'ldi. Chunki uy qurish uchun yer yo'q. Kirib chiqadigan yeri bor, ozgina shu maydonchasi bor. Mana o'sha davrlarda shu qadar masala tig'izlashdiki, jiddiylashdiki, nima desa bo'ladi? Aka-uka o'rtasida, opa-singillar o'rtasida, ota-ona bilan bolalar o'rtasida ham hatto ko'ngilsiz aytib bo'lmaydigan, ko'ngilsiz ota-bolaga aytib bo'lmaydigan gaplar ham chiqib ketgan paytlari bo'ldi-da. Hatto endi qo'pol qilib aytganda, tahoratxonaga navbat turish, kutish. Ha, bu keksalar uchun juda og'ir narsa ayniqsa. Ayniqsa qishloq sharoitida. O'sha tahoratxona, ularga yuvinish uchun joy kerak. Qarang, bularning hammasida 4 sotik, 5 sotik joyda 10 ta, 12 odam kirib chiqadigan yerda ularning naqadar ijtimoiy fojia ekanligini ko'rib ezilib ketardingiz-da. Endi shu zix imkoniyatdan bitta yupanch ko'cha bo'lgan. O'zingizga ma'lum, o'sha davrda na choyxona bor, na masjid bor, na boshqa bir maskan bor. Ha, turing, chiqib turing, mana bu yerda shipirib olay deb kampiri shipiraman desa, sekin eshik tagiga chiqadi-da, u yoq bu yoqqa qarab bir pas o'tirib yana sekin kirib ketadi. Keksalik juda og'ir bo'ldi o'sha yillari. Endi nima deydi? O'zbekni sabr saqladi deyman-da. O'zbekni bardosh saqladi deyman-da. Lekin sabr bardoshni ham chegarasi bo'lar ekan. Mana shu tig'izliklardan, shu qiyinchiliklardan oilalarda ahillik degan narsaga putram yetib qoldi-da. Mana shunday bir og'ir sharoit va yurtboshimiz tomonidan aholini tomorqa yer bilan uy joy uchun yerlar berilishi bu nihoyatda katta baxt. Buni o'zbek xalqi to'kim hayot ekan qishloq dehqonlar ayniqsa hech qachon yodidan chiqarmaydilar, chiqara olmaydilar. ...1990 yil 24 mart kuni O'zbekiston SSR Oliy Kengashining birinchi sessiyasida ittifoqdosh respublikalar orasida birinchi bo'lib O'zbekistonda prezidentlik lavozimi ta'sis etildi. Islom Abdug'aniyevich Karimov xalq deputatlari tomonidan prezident etib saylandi. Yurtimizda prezidentlik institutining joriy etilishi O'zbekistonning davlat suvereniteti va mustaqilligiga erishish yo'lida qo'yilgan tarixiy qadam, chinakam siyosiy va ma'naviy jasorat namunasi edi. Ma'lum bir kuchlar, markazdagi kuchlar mustamlakalaridan ajralib qolishdan qo'rqardi. O'sha tayanch yoki sog'ib ichayotgan sutlaridan, sut berib turadigan sigirlaridan mahrum bo'lib qolishdan qo'rqardi. Leonid Levitin, O'zbekiston tarixiy burilish pallasida. Islom Karimov siyosiy byurodagi voqealar haqida shunday deb eslaydi. Prezident etib saylanganimdan so'ng Moskvaga Davlat kengashining majlisiga borganimda Gorbachev meni kinoya va hurmatsizlik ohangidagi so'zlar bilan kengash a'zolariga mamlakatda o'zidan keyingi ikkinchi prezident sifatida tanishtirdi va bu tushunarsiz vaziyatning oxiriga yetishga va'da berdi. Men unga agar gap shu ohangda davom etadigan bo'lsa, men majlisdan chiqib ketaman deb javob qildim. So'ngra Moskva meni turli yo'llar bilan ishdan chetlatishga urinib ko'rdi. Lekin hech narsa qila olmadi. Kuchlar ham ilgarigidek emas, O'zbekiston xalqi ham endi butunlay boshqa edi. Prezident Karimovning tutgan yo'li
ittifoq rahbarlarga yoqmasligi aniq edi. Ularning javobi o'zini uzoq kuttirib qo'ymadi. Yangi fitnalar, to'qnashuvlar avjiga chiqdi. Mana bular ishda eng dahshatlisi O'sh voqeasi edi. O'shda ham milliy nizo chiqdi. To'g'ri milliy nizo shaklidagi to'qnashuv uyushtirildi. Bir guruh odamlar mahalliy odamlarga qarshi, o'zbeklarga qarshi qurol ishlatib, miltiq, xanjar, avtomat boshqalar ishlatib, ularni to'g'ridan-to'g'ri qira boshladi. Eng qizig'i shuki, hozir faktlar ochilgan, endi juda ko'p faktlar. O'sha paytlarda vertolyotlar osmonda uchib yurib, o'sha jang qilayotgan yoki o'zbeklarga qarshi o'sha zo'ravonlik qilayotgan kuchlarga qurollar tashab turgan ekan, qurollar. Bu o'z-o'zidan ko'rinib turibdi, kim uyushtirganligi buni. Qurolni kim tashaydi? Vertolyot kimniki? Nega tashaydi? Bu narsalarni ortiqcha izohlashni hojati yo'q. Mana shu janjal juda katta janjalga, katta kurashga, to'g'ridan-to'g'ri millatlar o'rtasidagi urushga aylanib ketishi mumkin edi. Xuddi Qorabog'dagiga o'xshagan urushiga aylanib ketishi mumkin edi. O'sh fojiasi. Sobiq markaz tomonidan Markaziy Osiyoni ich-ichidan portlatib yuborish, kuchayib borayotgan mustaqillik harakatini bo'g'ish maqsadida qilingan eng manfur va eng qonli intilish bo'lsa ajab emas. Bunda ham Islom Abdug'aniyevich Karimovni matonati, qatiyati, masalan, mohiyatini tushunishi juda katta rol o'ynadi. Islom Abdug'aniyevich darhol O'shga yetib bordi. Bu ham katta san'at. Olomon bilan gaplashish bu juda katta san'at. Chunki olomon boshqarilmaydigan kuch. Uni bir mayli samaski qo'l ko'tar, o'tirib boshqargan yo'l bilan boshqarib bo'lsa. Yo'q, bu boshqarilmaydi. Bu bittasi qanal yur desa yuradigan, ur desa yuradigan kuch, qora kuch, ko'r kuch bu. Ko'r kuch. Garchi ichida shay ko'zi ochiq odamlar bo'lsa. Shuning uchun olomon bilan gaplashish haddan tashqari katta mardlikni, katta donolikni talab qiladi. Karimov mana shu uddasidan chiqdi va o'sha yerda jangni yoki ixtilofni yoki to'qnashuv nizoni kuchayib ketishini oldini oldi. Nizo to'xtadi, tindi. Bu ham juda katta g'alaba edi. Juda katta mehnat bilan, juda katta kuch bilan qo'lga kiritilgan g'alaba edi. O'zbek xalqi mana shunday ulug' rahbarga, ulug' yo'lboshchiga munosib edi. Matonatli, shijoatli, qo'rqmas, kelajakni oldindan ko'radigan, rejalarini aniq qilib belgilaydigan odam. 1991-yilning o'rtalari. O'zbekiston mustaqilligi uchun kurashning eng tahlikali istiroblar va og'ir kechinmalar jo'sh urgan davri. O'sha yilning 17-avgustida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Islom Karimov Hindistonga rasmiy tashrif bilan borgan. Bu prezident Karimovning xorijga qilgan birinchi mustaqil tarixiy tashrifi edi. Samolyot tarab oldida Karimov va uning rafiqasini Hindiston tashqi ishlar vaziri Salanki rafiqasi bilan Hindiston tashqi ishlar vazirining birinchi muavini Dubey, Hindistonning Toshkentdagi bosh konsuli Ashok Mukerji rafiqasi bilan va boshqa rasmiy kishilar kutib oladilar. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov rahbarligidagi jumhuriyatimiz vakillari Hindiston safarini o'zbek odatiga ko'ra bu tuproqda o'tgan buyuk kishilar hurmatini bajo etishdan boshladilar. 17 avgust kunning 2 yarmida O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Hindiston prezidenti Ramaswami Venkataraman bilan uchrashdi.
O'zbekiston Sovet Sotsialistik Jumhuriyatining prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov Hindiston bosh vaziri Narasimha Rao bilan uchrashdi. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Hindiston vitse-prezidenti Shankar Dayal Sharma qabuliga tashrif buyurdi. Moskva, 1991 yil, 18-avgust. O'zini Davlat favqulodda holat qo'mitasi GKCP deb atagan bir guruh siyosiy avantyuristlar SSSR vitse-prezidenti Yanayev, ministerlar sovetining raisi Pavlov, KGB raisi Kryuchkov, mudofaa vaziri Yazov, ichki ishlar vaziri Pugo va boshqa katta lavozimdagi partiya va davlat arboblari Gorbachev boshchiligidagi qonuniy hokimiyatni ag'darib, davlat to'ntarishini sodir etishga urindi. Favqulodda davlat qo'mitasining murojaati yurtboshimiz Hindiston safarida yurgan bir paytda 19-avgust kuni e'lon qilindi. Sovet rahbariyatining bayonoti 1991 yil 19-avgust Moskva vaqti bilan soat 4 dan boshlab 6 oy muddatga favqulodda holat joriy etilsin. SSSRda favqulodda holat davlat komitetining qarorlari Sovet ittifoqining butun hududida jamiki hokimiyat va boshqaruv idoralarining mansabdor shaxslar va fuqarolarning og'ishmay ijro etishi uchun majburiy deb belgilansin. Prezident Islom Karimov GKCP e'lon qilinganini Agrada eshitgach, rasmiy tashrifini muddatidan avval yakunladi va zudlik bilan Toshkentga qaytish uchun mutasaddi odamlarga ko'rsatma berdi. Afsuski, mamlakat rahbarining safarda ekanidan foydalanib, GKCPning noqonuniy qarorlarini qo'llab-quvvatlaydigan rahbarlar O'zbekistonda ham topildi. Tarix buni yaxshi eslaydi. 1991 yil 19-avgust kuni O'zbekiston SSR vitse-prezidenti Mirsaidov va O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Qo'mitasining ikkinchi kotibi Yefimovning imzosi bilan O'zbekiston viloyatlari va Qoraqalpog'istonga SSSRda favqulodda holat davlat qo'mitasi faoliyatini qo'llab-quvvatlash to'g'risida ko'rsatma yuborildi. Toshkent aeroportida yurtboshimizni rasmiy kishilardan tashqari Turkiston harbiy okrugi bosh qo'mondoni hamda markazdan kelgan 3 nafar general kutib oldi. Bu mavjud qonun qoidalarga mutlaqo zid edi. Islom Karimov o'sha kuni kechqurun hukumat a'zolari bilan uchrashib, O'zbekiston hududida GKCPning qonunga zid qarorlarini bekor qilish haqida ko'rsatma berdi. Shu tariqa GKCP gumashtalari O'zbekiston hukumati nomidan qabul qilgan barcha hujjatlarni bekor qildi. O'zbekiston hududida GKCP faoliyati batamom to'xtatildi. 1991 yil 20-avgust kuni O'zbekiston Oliy Kengashi raisati, Vazirlar Mahkamasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri rahbarlari ishtirokida qo'shma majlis o'tkazildi. Unda so'zga chiqqan prezident Islom Karimov SSSRda yuzaga kelgan vaziyatga favqulodda davlat qo'mitasi va uning rahbarlari qabul qilgan qarorlarga O'zbekiston rahbariyatining munosabatini ochiq-oydin bayon etdi. O'sha kuniyoq Prezident Karimovning respublika aholisiga murojaati e'lon qilindi. Har birimiz og'ir va vazmin bo'lishimiz kerak. Boshimizga tushgan bu sinovlar, noaniq davr va sharoitdan avvalambor aql va idrokimizni bir joyga yig'ishtirib, insof va vijdonni yo'qotmasdan, sarosimaga tushmasdan chiqishimiz kerak. O'zbekiston Jumhuriyati, uning rahbariyati qayta qurish davrida ham hech qachon birovning gapiga kirib ish tutgan emas. Markazdan, boshqa ba'zi bir jumhuriyatlardan qanday qarorlar chiqmasin, va'dalar berilmasin, har qanday chaqiriqlar, da'vatlar, yo'l yo'riq ko'rsatishga harakatlar bo'lmasin, biz
o'zimiz tanlagan yo'limizdan va belgilab olgan maqsadimizdan qaytganimiz yo'q. 21 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Islom Karimov maxsus farmonga imzo chiqdi. O'zbekiston hududida hokimiyat va boshqaruv idoralari, korxonalar, tashkilot hamda muassasalarning qabul qilgan barcha qarori va ularning ijrosi SSSR va O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga va qonunlariga, O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmonlari, O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashi bilan O'zbekiston prezidenti huzuridagi vazirlar mahkamasi qarorlari va farmoyishlariga so'zsiz mos kelish kerak. SSSRda favqulodda holat davlat komitetining SSSR konstitutsiyasi hamda qonunlariga zid keladigan qonunlari hamda farmonlari haqiqiy emas deb hisoblansin. 27 avgust kuni ommaviy axborot vositalarida O'zbekiston Respublikasi prezidentining mamlakatimiz to'la mustaqillikka tamal toshi qo'ygan yana bir muhim farmoni e'lon qilindi. Mamlakatda vujudga kelgan ahvolni e'tiborga olib va respublika manfaatlarini himoya qilish maqsadida Respublika Ichki ishlar vazirligi va Davlat xavfsizligi komiteti O'zbekiston SSRning qonuniy tasarrufiga olindi. Respublika hududida joylashgan SSSR Ichki ishlar vazirligining ichki qo'shinlari bevosita O'zbekiston SSR prezidentiga bo'ysunadi. O'zbekiston SSR Oliy kengashi raisatiga juda qisqa muddatda Respublikaning davlat mustaqilligi to'g'risidagi qonun loyihasini tayyorlash va uni O'zbekiston SSR Oliy kengashining navbatdan tashqari sessiyasi muhokamasiga taqdim etish taklif qilindi. O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi prezidenti Islom Karimov Toshkent shahri 1991 yil 25 avgust. Bu arada favqulodda holat davlat komitetining 3 kunlik umri nihoyasiga yetdi. Ularga qarshi jinoyat ishi qo'zg'atildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti mamlakat uchun murakkab bir davrda vazminlik va sabr-toqat ko'rsatganliklari, ig'vogarona mishmishlar va soxta chaqiriqlarga uchmaganlari uchun respublika faollari va xalqiga samimiy minnatdorchilik bildirdi. Ko'p qiyinchiliklarni boshidan kechirgan mard va sabotli O'zbekiston xalqi bu imtihondan ham sharaf bilan o'tganini ta'kidladi. Считаю, что роль личности в истории всегда недооценивалась. И, может быть, нам следует задуматься над этим и изучить по-настоящему все-таки, насколько важна роль личности в истории, особенно в переломные моменты. Мы же понимаем, что если бы в переломные моменты не было тех или иных личностей, то история могла пойти по-другому. В этом смысле, мне кажется, пример Узбекистана показывает, что к прогрессу и к современному демократическому обществу можно идти вот именно эволюционным путем и с минимумом потерь. Nihoyat orziqib kutilgan qutlug' sana. 1991 yilning 31 avgust kuni yetib keldi. O'zbekiston SSR Oliy kengashining 6-chi sessiyasi. Mamlakatning katta falokat yoqasiga, jar yoqasiga kelib qolganini ko'rib turibmiz hammamiz. Xalq o'zini ertangi kuniga ishonchini kundan kunga yo'qotayapti. Odamlar o'zlarining oilasining, bola-chaqasining tinchligini, kafolatini istaydi. To'kis, xotirjam hayot talab qilyapti. Bu istaklar, bu talablar safsatabozlik va va'dabozliklar ostida ko'milib ketyapti. Bizning xalqimiz sabr, bardosh, yaxshilik, osoyishtalik boshqa xalqlarga nisbatan xayrixohlik ruhida tarbiyalangan. Bu xalq bugun bizdan himoya talab qilyapti. Tinch, totuv hayot, og'ir mehnatiga yarasha turmush sharoitlarini talab qilyapti. Bu haqqoniy talabdir. O'zbekiston rahbarida hech qachon qanaqa ittifoq bo'lmasin,
kim bilan ittifoq bo'lmasin, qanday sharoit bo'lmasin, ikkinchi darajali rolga rozi bo'lmaydi, bunga yo'l ham qo'ymaydi. Men shu bugundan e'tiboran 1 sentyabrni jumhuriyatimizda mustaqillik kuni umumxalq bayrami deb e'lon qilishni taklif qilaman. Islom Ganich 1 sentyabrni mustaqillik kuni degandan keyin qandaydir bir pauza paydo bo'lib qoldi. Chunki o'sha kezda deputatlar soni 500 ta edi. 500 ta saylov okrugiga boradi. Ular orasida turli xil saviyadagi, turli xil darajadagi mafkurani turli qirralarda tushunadigan odamlar bo'lsa kerak edi. Shular orasida haligi bir umr sobiq kompartiyani nomi bilan uxlab, o'sha sobiq kompartiyani nomi bilan uyqudan turgan odamlar qandaydir nima bo'lyapti o'zi degandek shok holatga tushib qoldilar. Qachonki Islom Ganich ovozida hali o'qdan bir mag'rur ovozda sobiq ittifoqdan O'zbekistonni yulib olib O'zbekiston mustaqil deyotganini jasorati oldida lol qoldim. Islom Ganich qarsaklar qani degandan keyin birdan o'ziga kelib qoldilar. Mustaqillikni shu zorqib kutgan, qalban anglab, qalban tushungan deputatlar birdan haligi shu qarsaklarni avjiga chiqargandan keyin ba'zi ko'zlarda men shu yosh yiltillaganini ham ko'rdim o'shanda. Shunday og'ir sharoit, siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy qiyinchiliklarga turli to'siqlarga qaramasdan xalqimiz Islom Karimov boshchiligida o'zining asliy orzusi O'zbekistonning davlat suvereniteti va mustaqilligi sari qat'iyat bilan intildi. Mamlakatimiz mustaqilligining e'lon qilinishi turgan gapki, sobiq markazdagi kuchlar va ularning yurtimizdagi tarafdorlari tomonidan motam bilan kutib olindi. Ular O'zbekistonning istiqlol yo'lidagi qat'iy harakatlarini yo'qqa chiqarish uchun zimdan tayyorgarlik ko'ra boshlashdi. 1991 yil 30-sentyabr. Mamlakatimiz mustaqilligi e'lon qilinganligiga endigina 1 oy bo'lgan. O'zbekiston Oliy Kengashining navbatdan tashqari 7-chi sessiyasi. Sobiq markazdagi imperiya paras kuchlar va ularning o'zimizdagi amalparast va alamzada tarafdorlari tomonidan prezident Islom Karimovga qarshi puxta o'ylangan fitna tayyorlandi. 7-chi sessiyada deputatlarimizda guruh chiqib, ularda shunday bir rejasi bor ekanki, agar ular shunda g'olib chiqsalar, qarang 500 ta deputatning ichida 27 shu tashabbuskor guruh chiqib, mamlakatni idora qilmoqchi bo'lgan ekanlar. Ro'yxat qilingan ekan. Bittasi ixtisosligi prokurorda prokurorlikdan saylandi degan. U bosh prokuror bo'lish kerak. Bittasi jurnalist. Unisi Goskin Peshchatra raisi bo'lish kerak. Bittasi ma'rif vaziri bo'lish kerak. Mana shu bo'lib olishgan ekan bular. Bular demak, qarang, mansab uchun kelgan. O'rtaga mikrofon qo'yilardi. Mikrofonga borib o'chirtda turardilar. So'zga yozilganlarda hammasi qolib ketdi. So'zga yozilmaganlarga so'z berildi, mikrofonlar ham shu so'zga yozilmagan odamlarga berib qo'yildi. Shunday behoya gaplargacha borib yetganlar bo'ldi. Ular orasida ayollar ham bor edi o'sha guruh orasida. O'sha 7-chi sessiyada bir oy oldin bo'lgan 6-chi sessiyada chapak chalgan deputatlar bir oy o'tib mansab ilinjida, martaba ilinjida iste'fo bering deb talab qilishdi. Ularning qiyofasi, ularni qilgan ishlari, ularni xatti-harakati hammasi mana shu o'zlarini faoliyatida ko'rindi va ularni basharasini ochdi. O'sha paytda yangi konstitutsiyamiz va qonunlarimiz hali qabul qilinmagan edi.
yosh davlatimizning harbiy va fuqarolik tuzilmalari to'la shakllanmagan edi. Shularni hisobga oladigan bo'lsak, bu fitna zamirida istiqlolning asosiy tashabbuskori Islom Karimovni rahbarlikdan chetlatish orqali xalqimizni yana birovlarga qaram qilishdek razil maqsadlar yashiringanini anglash qiyin emas. Faqat prezident Karimovning qat'iy pozitsiyasi, og'ir bosiqlik bilan butun xalqimiz manfaatiga mos hayotiy dalillar, chuqur tahlillar asosida deputatlarni tagi puch da'vatlar, soxta bayonotlarga uchmaslikka ishontira olgani tufayli bunday siyosiy qo'paruvchilikning oldi olindi va mamlakatimiz mustaqilligi saqlab qolindi. Afsuski, bu osoyishtalik uzoq davom etmadi. 1991 yilning dekabr oyida yosh mustaqil vatanimizga yana tajovuz boshlandi. Albatta, bu o'rinda Namangan voqealarini tilga olish kerak. Namanganda ham ekstremist guruhlar juda quturib ketdi. Ular o'zlaricha adolatli adolat o'rnatamiz dedi. Akamiz bo'lsa ham, otamiz bo'lsa ham inshaalloh bilan javob beramiz. Terrorchi Tohir Yo'ldosh boshchiligidagi diniy ekstremistik kuchlar boy badavlat odamlarni talab, pul yig'ib, qurol olib, o'zimiz davlat quramiz degan vaj bilan 1991-92 yillarda ketma-ket qotillik, talon-taroj va bosqinchilik kabi og'ir jinoyatlar sodir etishdi. 1991 yilning 9 dekabrida Namangan shahrida ular viloyat ijroiya qo'mitasi binosini egallab olib, O'zbekistonni islom davlatiga aylantirishni da'vo qilib chiqishdi va respublika rahbari bilan uchrashuv talab qilishdi. Bu o'ta keskin, dramatik holat video tasmasida tasodifan muhrlanib qolgan. 8-chi kuni kechqurun bu yerni egallagan. Kechasi bilan yaqin 20 ming odam mana shu yerda to'plangan. To'plangandan keyin ularning vajohati juda qattiq. Shu Allohu akbar deb turgan ichkaridagi 4 qavat hammasi odam liq to'la, o'shalarning odamlari, lashkarlari. Bu yerda endi kechqurun o'sha shomdan keyin masjiddagi xutbada o'qigan namoz o'qiganlar hammasi to'planishga boshlagan. Natijada 20 mingdan oshiq odam to'plangan bu yerga. Shundan keyin bu yerdagi ahvolni ko'rilgandan keyin rahbariyat Islom Donetskga xabar qilishga to'g'ri kelgandi. Chunki bular talab qilgan. Biz Islom davlatini quramiz degan talabi shu bo'lgan asosan. Boshqa hech qanday gap quloq solmadi, bu yerdagi rahbarlarga quloq solmadi, qabul qilmadi. Tepaga zangor rahbarlarga bayroqlarni osib tashladi hammasini. Atrofdagi zangor bayroqlarni osib tashladi. Mana bu yerlarga juda katta qozonlarni qo'yib ovqatlarni tayyorlashga boshladi. Issiq ovqatlar nonla kelib turibdi, odamlarga bo'lib beryapti. Endi buning ichida tomoshaguy ham bor, o'z niyati bilan kelganlari ham bor. Natijada ahvol chatoq. Kechasi rahbariyat shunaqa xulosaga kelishdiki, Islom akaga qo'ng'iroq qilish kerak, telefon qilib, iltimos qilish kerak. Karim bu namoyishga ham yetib bordi. Dahshatli namoyish. Bu ham o'sha qaynagan qozondan battar. Bunda endi hammasi haligi ko'pchiligi yoshlar. Ko'pchiligi diniy bir nimalar bilan zaharlangan yoshlar. Bular fanatik yoshlar. U ko'zlaridan, yuzlaridan fanatizm ko'rinib turibdi. Shu nima bo'lsa ham biz unday qilamiz, bunday qilamiz. Keyin erta bilan Islomga keldilar. Keyindagi mana shu yer obsovetni joyi edi. Bu yerga tushgandan keyin menga shu prezident devonidagi bir mas'ul xodim bilan menga mana shu hovli topshirgandi. Mana shu eshik bilan eshikning o'rtasida odamlarning o'rtasida shu tinchlikni barqarorlashtirish. Lekin odamlar juda jipis, orasidan yurib bo'lmaydi, tiqilib ketgan. Shunda turganimizda savobdig'ini eshikni ochdirdi. Kelishga boshladi u kishi. Mana shu eshikdan chiqdi u kishi. Shu paytda
odamlar ana Karimov, Karimov dedi. Karimov deyishi bilan o'zidan o'zi orani ochishga boshladi odamlar. Shunaqa shaxtam qadam bilan, shunaqa qadam bilan yurib keldiki, shunaqa shijoat bilan odamlar o'zi qanday qilib yo'q ochganini bilmay qoldi. Islom Karimov qaytib chiqish yo'li yo'q bo'lgan bino ichkarisiga kirib borar ekan, aqida parastlik g'oyalari bilan ongi zaharlangan, jazavaga tushib qora kuchga aylangan johil olomon uni kuzatib borayotgan hamrohlarini surib chiqardi. Bu paytda minbarda Yo'ldoshev vazxonlik qilardi. Islom Karimov uning qo'lidan mikrofonni tortib olib, "Mana men prezidentman. Menga qanday savollaringiz bor?" deya murojaat qildi. Olomon qo'lini baland ko'targanicha baqir chaqir qila boshladi. Kimning nima deyotganini tushunib bo'lmasdi. Чтобы совершить такой поступок, войти в вот в такое помещение, откуда даже отступления нет, мне кажется, нужно обладать какой-то необыкновенной силой воли и мужества. Вот я думаю, что Узбекистану в этом смысле очень повезло, что в такой ответственный момент именно Каримов оказался во главе государства. Может быть, именно вот этот поступок как символ. Он показывает, на что был способен президент для того, чтобы остановить этот разгорающийся пожар. Jazava avjiga chiqqan bir paytda Islom Karimov xotirjamlik bilan "Alhamdulilloh, men musulmonman. Nima gapinglar bo'lsa, aytinglar" dedi. Ekstremistlarning asosiy talabi O'zbekistonda amaldagi konstitutsiyaviy tuzumni bekor qilib, islom davlati o'rnatishdan iborat edi. Islom Karimov O'zbekistonni islom davlati deb e'lon qilishga mening hech qanday huquqim ham, vakolatim ham yo'q. Bu Oliy Sovet tomonidan qonun yo'li bilan qabul qilingan. Ikkinchidan esa, shaxsan men bunga butunlay qarshiman deya qat'iyat bilan javob beradi. Я знаю об этом шаге, и он, я думаю, вот в России оказался не очень оценённым. По-настоящему, потому что Россия в это время и в большевистской, шовинистической часть была занята другим, как бы тут всех обратно запихать в одну берлогу. Вот. Была своя борьба за власть, понятно. И то, что вот, так, вот этот сигнал очень дальновидный и добротный, не был по-настоящему оценен и услышан. Вот тогда, наверное, на этой базе и России, и всем другим, где действительно вот мусульманство, так сказать, было главенствующей, так сказать, вот религией, конфессией, что именно на этой базе как-то продвинуть вперед вот государство в цивилизационном плане. Ведь это не только шаг в человечество, не только шаг в цивилизацию, но и по своему содержанию, я бы сказал, изменение цивилизационной культуры. Так вот, в Узбекистане, как мне кажется, вот этот первый выстрел, вот то, что на Мангане случилось, первый выстрел к эпохе самоочищения. Ибо представьте себе, что вдруг бы колесико истории вдруг бы вот завертелось в пользу настроений подавляющей, может быть, или определенной части массы. Самый наисложнейший переходный момент Узбекистана, в данном случае я имею в виду узбекскую нацию, так вот судьба повелела, как-то я в одном из текстов выразил, что это была политическая селекция. И эта селекция вышла вот на самый, значит,
самую точку, ну, в том смысле, что она нашла ту личность селекции, которая должна была именно появиться на арене, на политической и исторической арене именно в этот момент. Это как раз речь идет о Исламе Каримове. Иногда один человек, или его воля, или его, так сказать, решимость, или его ответственность, осознание своей роли и миссии может сыграть колоссальную, решающую роль. Вот это как раз и случилось. Каримов действительно выдающаяся фигура в нашей туркестанской истории, современной туркестанской истории. Президент Мазманаш Ментурган Джойда Болмагаларда Шу. O'z nuqtalarini so'zlab, o'sha odamlarni tinchlantirib, ularga o'zimizni o'sha xarob qilmaslikni taklif qilib, odamlarni tinchlantirmaganliklarida bizning shu kelajagimiz hozirgiday bo'lmagan bo'lardi. Prezident nima uchun shu ishlarni qilyapti? Nima uchun shunchalik harakat qilib, jonini jabborga berib, tinchlik o'rnatishga intilyapti. Turli tuman ekstremistik ig'vogar kuchlarga yo'l qo'ymaslikka harakat qilyapti. Terrorizmga qarshi kurash olib boryapti. Nima uchun? Nima uchun? Buni faqat bitta sababi bor. Bu sabab shundan iboratki, u O'zbekistonni juda yaxshi ko'radi. O'zbekiston uning uchun eng muqaddas maskan, ona diyor, ona bilan baravar qadrlanadigan bir ko'l. Uni ko'ynida o'zbek xalqi uchun ulug' bir g'urur bor. Tarix avvalo ibrat uchun kerak degan eski naql bor. 1991-yilda tug'ilgan chaqaloqlar bugun 20 ga kirdi. Ular qaramlik neligini bilmayapsizlar. Ular uchun mustaqillik o'zlari nafas olayotgan havo yangliq tabiiy bir hol. Aslida ham shunday bo'lishi kerak. Istiqlol tengdoshi bo'lmuş yigitlar va qizlar, ularning ukalari va singillari bundan 20 yil oldin bo'lib o'tgan voqealar haqida o'qigan yoki eshitgan bo'lishlari mumkin. Lekin aniq tasavvur etishlari qiyin. Bu ham tabiiy. Istiqlol arafasida va istiqlolning dastlabki og'ir yillarida Islom Karimov ham, o'sha kunlarga guvoh bo'lgan biz minglab, millionlab vatandoshlar ham xuddi shu narsa. Ozodlikni odatiy hol deb idrok etadigan avlod paydo bo'lishini orzu qilgan edik. Ming bora shukrki, mustaqillik sharoitida kechgan 20 yilni ham o'tmuş deb biladigan yangi zamon odamlarini ko'rish nasib etdi. Bugun vatanimiz mustaqilligining shonli 20 yillik sanasini nishonlar ekanmiz. Ozodlik, mustaqillik, bugungi tinch osuvda hayot o'z-o'zidan kelmagani. Ularning barchasi qanday tinimsiz kurashlar, qiyinchilik va yo'qotishlar, uyqusiz tunlar, munozara va muhokamalar, izlanish va yaratilishlar, ba'zan o'ta istirobli, ba'zida quvonchli intilishlar mahsuli ekanini qalbimizdan, yuragimizdan o'tkazamiz. El yurtimiz O'zbekiston deb atalgan bu betakror va ozod diyor, mustaqil davlatni haqiqatan ham o'z mehnati, o'z aql zakovati va salohiyati, irodasi bilan barpo etganidan ko'nglimiz tog'dek ko'tariladi.